Salam hamaki, bugün sizlər bilən bodrindən mazali salat tayyorlaymiz. Qanımızdan başladik. Bodrinlarni xohlagan shaklilarda to'g'rasanglar bo'ladi. Xohlasanglar maydaroq, xohlasanglar kattaroq qilib. Mana shunaqa qilib to'g'radim va qancha ko'p qilmoqchi bo'lsanglar o'zingizning xohishingizga ko'ra. Men qizil sabzi ko'proq solaman, chunki bunga sos qilinadi, juda ham mazali bo'ladi sabzi ham. Va ukrop kashnichi ham shunaqa mayda qilib to'g'rab olasizlar. Keyin idishimizga solamiz. Chesnoni ham mayda qilib to'g'ranglar yoki shunaqa mayda qilib tiyorkadan chiqarib yuboringlar. Keyin ketma-ketlikda ziravorlarni solamiz. Menda shirin paprika va achchiqdir ham ozgina solamiz. Zo'r chiqishadi, achchiqdir ham ozgina sovoringlar. Murch solamiz va kashnichni ham maydalab sovurasizlar, ya'ni qo'lingizda ezib yuborasizlar. Tabga ko'ra tuz solamiz, soya solamiz va yog'imizni issiq qaynoq qilib ustidan solamiz va yaxshilab bosib-bosib ezib aralashtirasizlar. Keyin ustini yopib xalidinlikka olib qo'yasizlar. Kamida 4 soat tursa juda ham mazali bo'ladi. Yoniga buni guruchli, ya'ni osh palov qilib qo'ysanglar ham juda ham zo'r ketadi. Bodringdan qilingan salatlar kanalimda juda ham ko'p. Agar sizga bodringli salat yoqsa, kanalimdan yana boshqachalarini topib, tayyorlab ko'rsanglar bo'ladi. Hammaga yoqimli ishtaha.